Так, mana o'sha sizlar kutgan uchib yuradigan kodni ko'rsataman, bolalar, hozir. Так, hammanglarga salom alaykum, bolalar. Kecha 5000 ta layk so'radim, gap yo'q, lekin 20 mingtaga yaqin layk qilib qo'yibsizlar. Вообще aktivligiga qoyil qoldim. Lekin kommentariyada уже хейт lar bo'lib ketdi. 5000 ta layk so'ravdingiz, 20 mingta bo'lib ketdi. Nimaga hali ham chiqarmayapsiz videoni deb. Mana o'sha sizlar kutgan video. Mana qaranglar. Короче, birinchisini o'rgataman. CV Cheats yozasizlar, mana CV Cheats. Mana CV Cheats 1 yozasizlar, yaqinlashtir. CV Cheats 1 yozasizlar, keyin MP, qaranglar. MP P yozsanglar, birinchisida chiqib keladi. Hamma kompyuter xonadonida bor. MP Planet S4 nimadir nimadir. Короче, bir qilasizlar mana, keyin любой joyga, прям xohlagan joylarga, A gami, B gami, короткий, нижний, любой joyga bomba qo'ya olasizlar. Mana. Ko'rasizlarmi? Любой joyga bomba qo'ya olasizlar. Endi ikkinchisi, u ham faqat создать qilgan odamga o'xshaydi ikkalasi ham. Endi ikkinchisi, qaranglar. Yaqinlashtir. No clip, mana N O S L I P. Bitta yozasizlar, bo'ldi, uchib yuraverasizlar. Xohlagan joylarga ketaverasizlar. Mana bundoq через senga o'tib ketaverasizlar. Bundoq qilib, o'rtoqlarni bemalol asabini buzishinglar mumkin. Qaranglar, endi yana bitta cheat ni ko'rsaman. Bir yana 10 mingta layk qilib bersanglar, buni ham videosini chiqaraman. Bundoq qilaman, o'chadi.